10-чи трек. Буларның зиофатыны хан бір көріп қояйлікче, деп өзіні ауытты. Зиофат анча чөзілді. Халиди келгенігі пішаймон дейе башлады. Бу ерге баш егіп келішке мәжбур еткен Анварны соқты. Зиофат беручі үй егесі ташқарыге хан чықмасы екен ма, деп ғыжынды. Исінің фелі егесіге малом дегенлері дек, амылге оғаның бұ қылығы малал келмеді. Омил hayotida ozmi, ko'pmi xiyonat ko'chasiga kirgan bo'lsa-da, bir narsaga, uyquga hamisha sodiq qolgan. Uyquning sharpasi sezilish hamon uni noumid qaytarmagan. U faqatgina yurayotgan mahallada uxlashga o'rgana olmagan. Boshqa har qanday holatda mizg'ib olishi mumkin edi. Og'aynalari Omilga yostiqning rasmini chizib ko'rsatsang ham uxlayveradi, deb bejiz hazalashishmasdi. Xolidiyga Omilning bu odati noma'lum bo'lgani sababli o'tirgan yerida boshini osiltirib, pishillashidan g'ashi keldi. Ro'parasida o'tirib, piva simirayotgan xilayga qarab jahli chiqdi. Kimsan? Qanday odamsan ham demaydi. Shunchalik dimoqdormi bu? Omil to'nka ham tanishtirib qo'ymadi. Bu g'ulay nima qilib o'tiribdi o'zi? Xolidi shu zaylda biroz g'ashlanib o'tirgach, o'zini o'zi ovuta boshladi. Bular kim o'zi? Alifni kaltak deydigan befarosat odamlar. Ular uchun akademik ham, ko'chada yotgan alkash ham bir. Bular odamning qadrini pul bilan o'lchashadi. Agar ko'chada yumalab yotgan alkashning cho'ntagida 1000 dollar bo'lsa, ularga akademikdan ko'ra shu qadrliroq. O'sha dollar uchun uning mishig'ini ham artib qo'yishadi. Agar men olim emas, falonchi boy bo'lganimda bu g'ilay hozir piva ichib, gazagiga oyog'ini yalab o'tirardi. Xolidiyning toqati toq bo'lib endigina ketishga jazm qilganda, ayvonda hosilboyvachcha ko'rindi. G'ilay sapchib turib ko'cha eshik tomon tez-tez yurdi. Bashang kiyingan ikki kishini hosilboyvachchaning o'zi ehtirom bilan kuzatdi. U ko'chada uzoq qolmadi. Xayrlashuv marosimi ortiqcha takallufsiz tez tugadi. Shiyponga qaytib, avval otasi bilan, so'ng Xolidiy bilan so'rashdi. Uzr, kuttirib qo'ydim kabi lutf unga begona edi. U otasining yoniga o'tirib, yayrab kelishib esnadi. Charchasan bolam, dedi Omil. Bu yoqni tanimay turibman, dedi hosilboyvachcha otasining mehribonchiligiga e'tibor bermay. Bu kishi Xolidiy domla. Uyni shu odamdan olganmizda, esingdan chiqdimi? Kunda 1000 odam bilan muomala qilgandan keyin bunaqa gaplar esda qoladimi? Domla o'shanda bizga rosa himmat qilganlar. Bir ishlari tushibdi, yo'q demay qilib ber, Omil shunday deb o'rnidan turdi. Gaplarini mensiz aytaveradilar. Men ketdim. Shomilga uchrang. Bolalar olib borib qo'yishadi. Hosilboyvachcha shunday degach, Xolidiyga yuzlandi. Bugun shoirlar bilan uchrashadigan kun ekan. Hali bittasi keluvdi. Men shoir emasman, dedi Xolidiy. Adam domla dedilar, u baribir emasman. Hosilboyvachcha shunday deb og'zini baralla ochganicha esnadi-da, so'ng pastak kursi ustida yotgan kitobchani qo'lga oldi. Xolidiy kitobni ko'rgan. Bular ham o'qishar ekan, durust deb qo'ygan edi. Hosilboyvachcha kitobni unga uzatdi. Yozganini o'qing. Xolidiy dastxatni o'qidi. O'zbekning ulug' farzandi Hosiljon akamizga jonim tasadduq. O'qidingizmi? Dedi Hosilboyvachcha. Gapini qarang. Ko'chada bizni o'g'ri deb so'kadi. Ishi tushsa, joni tasadduq bo'lib qoladi. Ey, shoir bola, men o'g'riman, shunday deb yozgan uyalmadingmi dedim. Men bu kitobni boshimga uramanmi? U shunday deb kitobni uloqtirdi. Mashinasini o'g'irlab ketishibdi. Shunga milg'irlab kelibdi. Hoynahoy, sizning mashinangizni ham shimo qilishgandir. Bizga himmat qilgan bo'lsangiz ham aytib qo'yay. Men unaqa mayda ishlar bilan shug'ullanmayman. Mashinamni o'g'irlashganda kimga borishni bilardim, dedi Xolidiy. Bu bilan sizning davrangiz menga ma'lum, deb shama qildi. So'ng gapni uzoqdan boshlab muddaosini bayon etdi. Hosilboyvachchaga uning gaplari avvaliga erish tuyuldi. Esnadi, kerishdi. Asadbek nomi tilga olingach biroz sergaklandi. Ana shunda Xolidiy bu yerga kelib yanglishmaganiga ishondi. Xolidiy gapini tugatgach, Hosilboyvachcha biroz o'ylandi-da, shaharda boshqa jinnixona ham bor, dedi. So'ng qo'shib qo'ydi. Yo, butunlay qorasi o'chsinmi? Yo'q, dedi Xolidiy. Uning boradigan yeri jinnixona.
Çıkımıdan kaçmasanız buldu. Ertege şomuzsuz göçreydi. İşini birgelikte pişti bolasızlar. Kudan bolib kutganiga yarasha masala ko'ngildagidek hal bo'lib quvondi. Hozir o'ziga tanish sahifalarni varaqlay turib, Anvarga xayolan gapirdi. Sening masalang kecha hal bo'lgan bola, bir qumursqani supurib tashlay olmagan holida bu dunyoda ortiq yashamasa ham bo'ladi. Sen chiranma bola, agar seni yanchmay turib o'lib qolsam, atrofimda yig'lab qoluvchilar baribir seni yanchishadi. Men-ku seni yosh deb ayabman. Ular o'zingning do'stlaring, ular ayashmaydi. Men ekkan daraxtlar meva beradi, u hech qachon qurimaydi. Sen men ekkan daraxtlar soyasida qurisan. Oftob ko'rmay, suv icholmay qurisan. Sen tutantiriqdan boshqa narsaga yaramaysan. Xolidi xayolidan shu gaplarni o'tkazib, Anvarga qaradi. Vo darix, dedi u sahifalarni shapillatib. Zolim falakning beayovligini qarang. Kim shunday bo'ladi deb o'ylabdi ya? Imomli, insofli, diyonatli deb yurgan do'stimizning etagiga axlat ilashgan ekan-ku, a? Inoyatulladay odamning yuziga oyoq qo'ygan ekan, a? Birga yurib, biz ham bilmagan ekanmiz. Mana, hujjatning kuchi qayerda? Hamma narsa birdan oydinlashadi. Anvar bu gaplarni eshitib, Xolidining navbatdagi nayrangi boshlandi deb o'yladi. Inoyatulla nomini eshitgach ancha sergaklandi. Hujjatlar Domla Inoyatullaning ishi ekanmi? Uning yuziga kim oyoq qo'ygan? Ahli ilm bu odamni o'limidan so'ng ham Domla Inoyatulla deb hurmat qilardi. Asli turkman bo'lgan bu olim 30-chi yillarda yigit chog'ida kelib qolgan. Dastlabki qana-qana shamoli adovat istab kelgan bu yigitni ham chetlab o'tmagan edi. O'shanda bir yildan so'ng af etilib, yana ilmga qaytgandi. Zunnuniy merosi bo'yicha Anvarning bobosi bilan matbuotda ancha tortishgani sababli, uning qamalishiga shu bahsni asos qilib ko'rsatuvchi gaplar ham mavjud edi. Xolidining xitoblarini eshitib, Anvar o'sha gumonni esladi. Buvang kim bo'lgan? Bilib qo'y, jirillamay yursang ham bo'ladi degan maqola atayin kelgan shikilli deb o'ylab, badaniga muz yugurdi. Inoyatullani bilar edim. Bizga dars berardi. Papirusni tutatib olib, o'ychan holda turib gapirardi. Men bunaqa o'tkir tarixchini ko'rmaganman. Bunaqasi boshqa tug'ilmaydi. Zunnuniy merosi masalasida ko'pchilik uni qoraladi. Bir yil o'tirib chiqishi balki shundandir. Xudo biladi. Urushga borib kelganidan keyin yana qamab, yo'q qilib yuborishlariga tushunolmay yurgan edim. 4 yil urushda unga necha ming o'q otishgan ekan. Qarang, Mulla Anvarbek. Shu minglarcha o'qdan bittasi ham tegmabdi. Lekin 1-2 bo'xton o'qi tegibdi. Shaxtada ko'mir qazib yurganida falokatdan o'libdi. O'limidan so'ng 3 hafta o'tib nomi afu umumiyga yozilib tursa. Bo'xton o'qlari yomon ekan. Bu o'qlarni kim otganini bilasiz? Bilmaysizmi? Mening aziz do'stim Hikmat O'rolov. Yuvoshgina, mo'mingina, beozorgina. Hamma uni yaxshi ko'radi. Inoyatulloh ham yaxshi ko'rgan. Ammo bir gap aytib ketgan ekan. Hikmat, baliq, qo'lda ushlab turish mumkin emas. Zo'r gap, a? Anvar endi Xolidining muddaosini tushunganday bo'ldi. Ilmda o'zgarish kutilayotgan damda Xolidining ko'p yillik faoliyati puch ekanini aytib, unga zarba bera oluvchi yagona odam Hikmat O'rolov edi. To'g'ri. U tabiatdan ancha ehtiyotkor edi. Ammo aytish mumkin bo'lmagan gaplarni uningdek ustalik bilan ayta oluvchi ham yo'q edi. Ilmda halollik va adolat bo'lishini istagan yoshlar uni ustoz sifatida qadrlar edilar. Xolidi yaqinlashib kelayotgan qora bulutni sezgan, qichishadigan yerini avvalroq qashib qo'yadigan bu odamning Hikmat O'rolovni yanchish rejasida ekanini Anvar shu so'zlarni eshitib angladi. Nafrati jo'shib, joni hiqildog'iga kelganday bo'lib o'rnidan turdi. Ha, Mulla Anvarbek, eshitmaydilarmi? Dedi Xolidi labini yalab. Ishimni tugatdim. Bir yerda zarur uchrashuvim bor edi, dedi Anvar. Ha, boring. Zarur uchrashuvdan qolmaslik kerak. Darvoqa, Mulla Anvarbek, eshitganlaringiz o'zaro gapa? Anvar ma'qul ishorasini qilib bosh irg'adi-da, xonadan chiqdi. O'zaro gap uchun shu yerga ovora bo'lib kelib o'tirarkanmi bu odam, deb o'yladi u. 3. Anvar favvori yonidan o'tayotib, beixtiyor to'xtadi.
Hovuz yuzasi ancha kirlangan. Xudo farosatdan qusgan odamlar tashlagan sigaret qutilari, qog'oz parchalari, yana allanima balolar suv yuzasida qalqib turibdi. Kirlangan hovuzning narx o'rtasida shiddat bilan ko'kka qarab otilayotgan suv Anvarning diqqatini tortdi. Bu favora yonidan ko'p marta o'tgan, hovuz sathining iflosligini, suvning shiddat bilan otilishini ko'p ko'rgan. Ammo bu manzara xayolini bugungidek tortmagan edi. O'rindiqlarga hali daraxtlarning soyalari yetib kelmagani tufayli bo'sh edi. Anvar oftobga orqasini qilib favoraga tikilib o'tirdi. Uning nazarida otilayotgan suv quvurlar orqali kuch bilan purkalmay, balki toza suv ifloslangan hovuzdan qochishga harakat qilayotganday edi. Toza suv bir zumgina bo'lsin bu ifloslik bag'ridan yulqinib chiqadi. Bir zumgina bo'lsin quyosh nurlaridan rohatlanadi. Ammo nachoraki butunlay uzilib keta olmaydi. Yana shu hovuzga qaytadi. So'ng yana intiladi. So'ng yana qaytadi. Bu orada kimdir muzqaymoqni yeb, qog'ozni g'ijimlab shu hovuzga tashlaydi. Kimdir sigaretini o't oldirib, gugurt cho'pini chertadi. Kimdir tupuradi. Yaxshiki, atrof gavjum, bo'lmasa boshqa bema'ni garchiliklar qilishdan ham toymaydiganlar topilar. Balki qorong'ida odam siyraklashgach, unday ish ham bo'lar. Shu fikr xayoliga kelishi bilan ko'z oldida Xolidiy gavdalandi. Nazarida o'sha bema'ni ish faqat shu Xolidiyning yoki sheriklarining qo'lidan keladiganday tuyulib ijirg'andi. Hovuzga tupurib o'tgan odamni ko'rganida Hikmat O'rolovning ustoz haqidagi gapini esladi. Bir odam har kuni 5 mahal uydan atayin chiqib, mahalla hovuziga tupurar ekan. Mahalla ahli yaxshi gapiribdi, bo'lmabdi. Popisa qilibdi, foyda bermabdi. Oxiri maslahat qilib, pul to'plashibdi-da, zora xudo insof bersa deb uni Makka-i Mukarramaga yuborishibdi. U odamning Makka-ga borib birinchi qilgan ishi Zamzam bulog'iga tupuribdi. Hikmat O'rolov bir kuni shu rivoyatni ayta turib, ustozing shunaqa xilidan deb qo'ygan edi. Anvar xayolini chalg'itish uchun atrofga alangladi. Bu ham Hikmat O'rolovning o'g'iti. Anvarning arzimagan narsadan asabiylashib yurishini bilib, asabingiz buzilgan damda atrofga alanglay, xayolingizni chalg'iting degan edi. Anvar bir necha marta bu o'g'itga amal qilmoqchi bo'ldi, ammo eplay olmadi. Hozir ham shunday bo'ldi. Ko'zi o'ng tomondagi binoga tushib, beixtiyor o'yladi. Qachondir shu bino yerto'lasida mahbuslar saqlangan ekan. Ular qanday qiynoqlarni ko'rganlar bilmaymiz. Qanchalari qiynoqlarga chidolmay, necha-necha hujjatlarga imzo chekib berishgan ekan. Biz hozir ularni ayblaymiz, muhokama qilamiz. Oldinlari odamlar bu binoga qo'rquv bilan qaraganlar. Endi atrofida bemalol sayr qilib yurishibdi. Shu binoning ro'parasidagi maydonchada mazza qilib muzqaymoq yalashadi. Qiziq, hozir ham yerto'lada mahbuslar bormikan? Paxta ishi bilan qo'lga olinganlar balki shu yerdadir. Balki ularni ham qiynashayotgandir. Balki kimdir qiynoqqa chidolmay kimnidir sotayotgandir. Ayni shu damda sotayotgandir. Oradan yana 50 yil o'tgach, yana kimdir hujjatlarni tutib, ularning qilmishini muhokama etar. Ayblar. Hozir esa imzolar chekilayapti. Shu imzolarga qarab hukmlar o'qilayapti. 50 yil avval Palonov bilan Pistonchiyan bu binoda gerdayib ish yuritishgan. Ajabki, hozir Pistonov bilan Palonchiyan shunday. Bu nima? Taqdir hazilimi? Yo qonunimi? Yana 50 yil keyin bu binoda kim gerdayib yuradi? Anvar bu binodan ko'zini olib, favvoraga tikildi. Narigi binoda ustoz o'tiribdi. Nimalarni xayol qilib, qaysi tirnoq ostidan qanday kirlarni izlayapti ekan? Hikmat domlaga borib aytayinmi? Nima deyman? Sizga qarshi bir ish qilmoqchi deymanmi? Buni eshitib domla odaticha kulib qo'yadi. Ustozingizning kasbi shu deyish bilan cheklanadi. Ichini it talasa-da, sezdirmas. Men gap tashuvchi bir nodon bola kabi izimga qaytarman. Anvar hujjatxonadan chiqayotgandayoq Hikmat O'rolovnikiga borishni mo'ljal qilgan edi. Biroz yurib o'ylangach, Xolidiyning maqsadini aniq bilmay turib borishni ma'qul ko'rmadi. Favoraga yana bir muddat tikilib o'tirgach, oftobda qizib, o'rnidan turdi-da, uyga qarab ketdi. Mahallaga yetganida elchinning xotini chiqqandir, xabar olay, yana oqibating yo'q deb ming'irlab yurmasin deb o'ngdagi tor ko'chaga burildi. Darvoza eshigi ochiq bo'lgani uchun qo'ng'iroqni chalmay ichkariga kirdi-da, "Elchin!" deb chaqirdi.
elchin daraxt soyasiga buklama karavotni qo'yib uxlab yotgan edi. Anvarning ovozini eshitib, erinib yana boshini ko'tardi. Sen ham o'ris generallariga o'xshab joningning huzurini bilasan, dedi Anvar karavot qirrasiga o'tirib. Arman radiosidan kunduzi kim uxlashi mumkin deb so'rashganda, boyning kuyovi deb javob bergan ekan. Elchin uning hazilliga jilmayib ham qo'ymadi. Aslida Anvar ham hazillashadigan kayfiyatda emasdi. Oshnamning dardi menikidan og'irroq degan fikrda o'zicha elchinning ko'nglini ko'tarmoqchi edi. Ha, dedi Anvar uning tumtayib yotganini ko'rib. Qani, bir o'ng tomoning bilan turchi. Seni odam deb ko'rgani keldim. Kelganing yaxshi bo'ldi. Uyinga bormoqchi edim, dedi elchin yotgan yerida. Nechun? Biz g'ariblarni bachkanalashma. Masala jiddiy, dedi elchin qaddini ko'tarib. Sen ana u gapni birovga aytibmiding? Qaysi gapni? Asadbekning gumonini. Unimi? Anvar chuchumalroq tarzda javob bermoqchi edi, ammo gapni aylantirib aldagisi kelmadi. Aytuvdim. Bir tanish prokurorga. Uningni aralashtirma devdim-ku. Aralashtirganim yo'q. Shu masaladan ogoh bo'lib turing. Asadbek tuhmat qilib qolsa, laqqa tushmang dedim. Birov surishtirdimi? Prokuraturaga chaqirtirishdi. Kim? Sharipov degani. Zohidmi? Nima dedi? Qaynotangiz nima uchun sizdan gumon so'radi deb so'radi. Nima deding? Nima sababdan gumon so'raganini bilmayman. Bilib qolsam, Anvar degan laqma oshnam bor, o'shanga aytaman. Sizga oqizmay, tomizmay yetkazadi. Keyingi paytda shunaqaroq bo'lib qolgan dedim. Bu gapdan Anvar ranjidi. Shuni odam deb yo'qlab keldimmi, deb afsuslandi. Hozir uning pichingiga javob qaytarsa, gap talashib qolishlari mumkinligini bilib, indamadi. Boshini ham qilib o'tirdi. Elchin bu holatni pushaymonlikdan deb tushunib, jahl otidan tushdi. Bir nafasli sukut, keraksiz gaplar seli yo'liga to'g'on bo'ldi. Zaynab chiqmadimi? Deb so'radi Anvar boshini ko'tarmay. 3-4 kundan keyin deyishyapti. Tezroq chiqsa, sen ham tinchirding. Uying ham huvlamas edi. Xotinim onasinikiga ketsa, uy meni yutib yuboray dedi. Bir kunga zo'rg'a chidayman. Tag'in ham sen temirdan ekansan. Sen ham tinchirding deysanmi? Qaydam. Men go'rda ham tinchimasam kerak. Jinnixonadaligingda dunyoning formulasini topganingni aytuvding. Esingdami? U esdan chiqadigan formula emas. Men ham bekorchilikda yotib, boshqacharoq formulani kashf etdim. Elchin shunday deb ko'krak cho'ntagidan shapaloqday gazeta parchasini olib uzatdi. Anvar gazeta hoshiyasidagi elchin formula deb atagan yozuvni o'qidi. Dunyo barobar qalloblik, qo'shuv firibgarlik, qo'shuv muttahamlik, qo'shuv hasad, qo'shuv ig'vo, qo'shuv poraxo'rlik, qo'shuv zo'rlik, qo'shuv kazzoblik, qo'shuv fahs barobar o'lim. Formulangga uncha tushunmadim. Elchin gazeta parchasini uning qo'lidan olib, ikki bukladi-da yana cho'ntagiga soldi. Tushunish uchun o'qish kerak. Buning maktabida men o'qib kelganman. Shunaqa dono bo'lib ketdingmi? Dedi Anvar kesatib. Endi bildingmi? 10 yil akademiyada o'qidim. Sen bitta qallob bilan olishib ming'irlab yuribsan. Men ko'rgan qalloblar oldida seniki farishtaning o'zi-ku. Ola! Sen shu farishta bilan 10 yil emas, 10 kungina birga bo'lsang bilarding. Men bilgan narsalarni bilishing uchun sen yana 100 yil yashashing kerak. Men kashf etgan formula haqiqat. Buning chorasi esa yolg'iz o'lim. Qallobni o'ldirasan, firibgar senga ro'para bo'ladi. Firibgarni o'ldirsang, fohishga duch kelasan. Bularni o'ldirib qutuldim deb turganingda, qallobning farzandi ulg'ayib turibdi-da, qayoqqa qochasan? Birdan bir panohing o'lim. Sen menga taqlid qilyapsanmi? Senga ahmoq odam taqlid qiladi. Unda o'limni istab qoldingmi? O'lgim ham yo'q. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, qachondir o'lamiz. Ungacha muttahamlarning oyoqlari ostida xor bo'lib yashash alam qiladi. Dunyoni osonlikcha ularga tashlab ketish undan ham yomonroq. Ko'nglim xijil bo'lib turdi. Yurakni battar siqding. Ana shunaqa. Haqiqat chatoq narsa. Hatto adolatparvar olimlarning ham yuragini siqib yuboradi. Bas qil, bo'lmasa hozir yorilib ketaman, dedi Anvar ovozini biroz balandlatib. Men bu yerga bir ish bilan keldim. Qaynotangga uchrashishim kerak. Nechuk? Qaynotamga ishing tushib qolibdi. Bunaqa odamlardan hazar qilar eding-ku.
Formularning yana bir isboti bu. Dunyo shunaqaki, hazar qilgan odamlaring qarshisida tiz cho'kasan. Formulangni qo'ya tur. Qaynotang bitkazib beradigan ishim bitmay qo'ya qolsin. Bir marta jinnixonadan chiqarib bergani butun umrimga tatiydi. Esingdan chiqdimi? Otasi masalasida iltimos qiluvdi. Arxivni kavlashtirdim. Endi natijasini aytishim kerak. O'zi nima-yu, otasi nima bo'lardi? Bu gapni eshitib, Anvar kulimsirab, qo'lini uning yelkasiga qo'ydi. O, kuyov bola, sal pastroq tushing. Ertaga Elchinboy falonchining nevara kuyovi deyishsa kerilib yurarsiz. Katta qaynotangizga atalgan imtiyozlardan foydalanib, mashinalar, uylar olarsiz. Aravani quruq olib qochish bo'yicha jahon chempionati bo'lar ekan. Bormaysanmi? Dedi Elchin ensasi qotib. Hazillashayotganim yo'q. Jiddiy aytayapman. Zo'r odam ekan. Eshit. Anvar hujjatlarda o'qiganlarini bir boshdan bayon etdi. Elchinining gaplarini bo'lmay eshitdi. O'rnidan turib sigaret tutatdi. Xo'sh. Endi nima deysan? Dedi Anvar g'olib odamning ovozida. Elchin darrov javob bermadi. Biroz o'ylanib turgach, buklama karavotning qirrasiga o'tirdi. Nima derdim? Kesakdan olov chiqibdimi? Bunaqa qahramonlar son mingta. Sezib turibman. Sen hujjatlarni o'rganib, o'zingcha bir narsani kashf etgansan. Hozir shuni pesh qilib, men bilan bahslashasan. Sezgingdan o'rgildim seni. Qani ayt, nimani sezding? Anvar shunday deb qog'ozlarini tartibga keltirdi. Sezganim shuki, otasi qamalmasa, Asadbek bunaqa bo'lmas edi. Yaxshi odam bo'lardi demoqchisan. To'g'ri. Unda ayt, boshqa ming qamalganlarning bolalari-chi? Ular ham Asadbekka o'xshashadimi? Hammaning sharoiti bir xilmi? Men qaynotaning yonini olmoqchi emasman. Ammo jamiyatning, muhitning aybini ham chetlab o'tib bo'lmaydi. Dunyoda hamma narsa bir-biriga bog'liq. Qiziq narsa, eshitgina, urush bo'lmasaydi, Asadbekning otasi jangga bormas edi. Asirga tushmas edi. Yugoslaviya partizanlari safida yurmas edi. Shunday ekan, demak, qamalmas ham edi. Qamalmagach, bolasini yaxshi tarbiya qilar edi. Asadbek yaxshi odam bo'lsa, demak, Noila o'ldirilmasdi. Sen qamalmasding. Jamshid tirik qolardi va nihoyat. Dedi Elchin do'stining so'zini bo'lib. Sen arxivdan hujjat tutib kelib, mening boshimni qotirmasding. Mayna boshchilik qilmay tur. Yana bir narsa shuki, dedi Elchin gapni bo'lib. Adang oyinga uylanmaganlarida sen tug'ilmas eding. Men ham mag'zava gaplardan qutilar edim. Hali gapimiz mag'zava bo'ldimi? Dedi Anvar ranjib. Mag'zava bo'lmaydimi? Unaqa bo'lmasaydi, bunaqa bo'lmasaydi, bu Asadbek bo'lmasa boshqasi chiqardi, unisi bo'lmasa bunisi o'ldirardi. Jamshid Asadbekka xizmat qilmasa, yana Hosilboyvachchaga, hatto Manasanga xizmat qilaverardi. Peshonaga yozilganidan keyin kimga xizmat qilsa ham baribir shunaqa o'lim topardi. Yuzta qilamizmi? Otasanmi? Yo'q. Menga qaynotangni topib ber. Elchin ichkari kirib telefon qilib chiqdi. Shu yerda o'tirib tur. Hozir kelib izzatingni joyiga qo'yib, olib ketishadi. 4. Elchin qo'ng'iroq qilganida Asadbek uyida xotini bilan gaplashib o'tirgan edi. Bugun ertalabdan eti uvishib, yuragi siqilib turgani uchun ko'chaga ham chiqmadi. Ayonlari kelishgan edi, ularga ham javob berib yubordi. Yolg'iz qolishni istadi. Xotiniga achchiq maslava buyurdi. Ovqat pishgach, ishtahasi bo'g'ildi. 1-2 qoshiq ichgan bo'lib kosani surdi. Keyingi paytda yelkasidan bir nima bosib, suyaklari zirqiraydigan, nafasi qaytib yuragi siqiladigan bo'lib qolgan edi. Shunaqa paytda odam zotini ko'rgisi kelmay qolardi. Bu hol 1-2 qaytarilgach, xotiniga aytdi. Voy adasi, darrov o'qitib tashlash kerak, dedi Manzura. Asadbek bunaqa narsalarga ishonmas edi. Qo'l siltab qo'ya qoldi. Lekin Manzura aytganini qildi. Erining ko'ylagi, ro'molchasi, qand, choy, mayiz olib borib, Domlaga dam soldirib keldi. Shu amalning ta'sirimi yo boshqa sababmi? Keyingi bir oy ancha yengil edi. Nechundir bugun ertalabdan og'ir bo'lib tuyuldi. Adasi, doni qolsa ham suvini iching, dedi Manzura yalinish ohangida. Asadbek xotinining ko'ngli uchun yana bir qoshiq ichdi-da, zo'rlama dedi. Ko'nglim g'ash, ishta ham yo'q.
Manzura kosani olib, xontaxta chetiga qo'ydi-da, boshini egib indamay o'tirdi. Ertalabdan beri Asadbekning nazarida uy huvillab, egasiz bo'lib qolganday tuyulayotgan edi. Hozir xotinining mung'ayib o'tirishiga qarab, faqat uy emas, vujudi ham egasiz ekanini, ruhi ham huvillab qolganini his qildi. Ajab. Axir kecha ham, bir oy oldin, yarim yil oldin ham ahvol shu edi. Kunlik ishlar, tashvishlar quyosh botishi bilan chekingach, er-xotin yolg'iz qolishardi. Ammo nechundir Asadbek yolg'izlikning tirnoqlari temirdan ekanini, zabtiga olganda bu qadar ayovsiz bo'lishini sezmagan edi. Tag'in ham Manzuraga qoyil qolishim kerak. Zainab uzatilganidan beri uyda bir o'zi, kun bo'yi qaytishimni kutadi. Avvalgiday joynamoz ustida o'tirib, qo'rqib kutmasa ham xavotirlanadi. Men haqimdagi mishmishlarni eshitadi, eshitadi-yu, bu laqma shu gaplarning ko'piga ishonadi ya. Ey noshud, kechqurun esa men kelaman. Jahlim chiqsa, ko'pirtirib so'kib qolaman. Shunda ham chidaydim. Asadbek xayolidan shu gaplarni o'tkazib ajablandi. Menga nima bo'layapti? Bunaqa gaplarni o'ylamasdim. Qiziq. O'zi gapirmasa, xodinidan sado chiqmasligi Asadbekka ayon. Shu sababli nimadir deb, u o'laksiz sukunatni haydashi lozim edi. Bugun bosh tabib Zaynabning ahvolini bayon etgan bo'lsa-da, xotinidan so'radi. Qizing bugun erta chiqib qoladimi? Manzura eriga qaradi. Keyin gunohkor odamday ko'zini olib qochdi. Ertaga chiqaramiz deyishdi. Bugun yana mazasi qochibdi. O'zim ham qo'rqib ketdim. Nima bo'ldi? Azoyi badanida birdan titroq turib o'zini bilmay qoldi. Hartigul ukoldan keyin tinchib uxladi. Kasalxonadan chiqa qolgani ma'qul. Kasallarni ko'raverib, dardi battar oshadi. Uyiga qaytsa yengillashadi. Doktorlar kelib qarab turishadi. Uyga kelgani ma'qul kuya, Manzura shunday deb hadiksiraganicha eriga bir qarab oldi. Gapingni yamlama, dedi Asadbek noxush bir yangilik aytilajagini sezib. Endi qanday yashab ketarkin deyman-da. Bu nima deganing? Oldin qanday yashagan bo'lsa, bundan keyin ham o'shanday yashayveradi. Eriga g'alati gaplarni aytvordi-da. Qachon? Osgan kuni. Kuyovingiz keluvdi-ku. Nima dedi? Manzura eshitganlarini biroz yumshatib aytishga harakat qildi. To'g'ri so'nggi so'z tilidan 3 kunga qadar azoblandi. Yuragi tuzoqdagi qush kabi potirladi. Agar uni birov bo'g'sa, yoyinki bo'g'izlasa, bunchalik azoblanmagan bo'larmidi? Bunaqa ahvolda ayol kishining suyanadigan tog'i yig'i bo'ladi. Ammo Manzura yig'lashga eridan qo'rqdi. Gapira turib, dambadam eriga xavotir bilan mo'ltillab qarab qo'ydi. Gapirib bo'lgach, qochib chiqib ketgisi keldi. Noilojki, bunday qila olmadi. Endi erining so'zini, hukmini tinglashga majbur edi. Hukm Manzura kutmagan holda birgina so'zdan iborat bo'ldi. Ahmoq. Erining ovozida titroq sezib, Manzura cho'chidi. Bu yaxshilik alomati emas. Jon achig'ida aytdi-da, dedi qizini oqlashga harakat qilib. Hamma gapi yolg'on, alamidan aytib yubordi. Sen ahmoqsan, dedi Asadbek ovozini ko'tarib. Shu gapni aytgunicha indamay turdingmi? Urib, og'zini yorib yubormadingmi? Voy adasi, Manzuraning gapi chala qoldi. Asadbek shu paytgacha qilmagan ishini qildi. Choyi sovib ulgurmagan piyolani olib, xotiniga qarab otdi. Jaholat bilan piyolani qo'lga olganida qandaydir g'oyibona bir ovoz bunday qilma deganday bo'ldi. Ammo piyolani otish uchun qo'lga olgan, demak otmog'i lozim edi. Ayni choqda g'oyibona ovoz hukmidan ham qutula olmadi. Mo'ljalni atay buzdi. Piyola Manzurani yomlab o'tdi-da, deraza tokchasiga tegib sindi. Manzura qo'rquvdan sapchib o'rnidan turdi. O'tir, deb baqirdi Asadbek. Manzura endigi bo'ladigan hukmni yoki harakatni kutib, titroq barmoqlarini dasturxon popugi ortiga yashirib o'tirdi. Qizing to'g'ri erinikiga boradi. Gapni chuvalaydigan bo'lsa, o'zim osaman uni. Manzura eriga qaradi. Qo'rquvdan javdirayotgan ko'zlarida kimni, kuyovingiz nima? Yo qizingiz nima degan savol muhrlangan edi. Asadbek bu savolni o'qdi. Qizingga tayinla. Qadamini bilib bossin. U ko'chadagi bir qalang'i qasang'ining emas, Asadbekning qizi. Men qizimning baxtli bo'lishi uchun hech narsadan qaytmayman,
Asadbek o'sha voqeadan so'ng vaqti kelsa nomus haqida gapirib qo'yaman deb o'ylagan edi. Hozir aytishni ham mo'ljal qildi, lekin xotinining ahvoliga qarab bugunga shunisi ham yetarli degan to'xtamga keldi. Xuddi shu paytda Elchin telefon qildi. Qo'ng'iroq ovozini eshitib Manzura o'rnidan qo'zg'almoqchi edi. Asadbek o'tiraver, bolalar olishadi dedi. Manzura gap tamom bo'ldi shikilli deb dasturxon ustini yig'ishtira boshladi. Bu arada boloxonadagi yigitlardan biri derazani asta chertib ovoz berdi. Bek aka, Hofiz akam so'rayaptilar. Bu xabarni eshitgan Manzura eriga savol nazari bilan boqib, joyida qotdi. Asadbek o'rnidan turib, ishingni qilaver dedi-da, uy burchagidagi yumaloq stol tomon yurdi. Sadaf rangli telefon go'shagini quloqiga tutdi-da, "Ha, Hofiz, tinchlikmi?" dedi. Elchin maqsadini bayon qilgunicha uning gapini bo'lmadi. So'ng o'sha yerda o'tira tursin. Hozir mashina yuboraman deb gapni kalta qildi. Manzura hanuz eriga savol nazari bilan qarab turardi. Ishingni qilaver dedim-ku. Senga taalluqli gap emas, dedi Asadbek zarda bilan. Keyin xotinining mo'ltillagan ko'zlariga ko'zi tushib, unga rahmi keldi. Picha yumshoqroq ohangda unga dalda bermoqchi bo'ldi. Zaynatan, ko'ngling xotirjam bo'lsin. Kuyoving bitta gapga ishonib ketadigan ahmoq emas. Ishonganida shu paytgacha bir narsa derdi. Telefon xabarini yetkazgan yigit ayvondan uzoqlashmay, Bek akasining amrini kutib turgan edi. Asadbek tashqariga chiqdi-da, Mahmud akayni top deb buyurdi. Jamshid yo'q bo'lganidan beri ayrim dastyorlik ishlari ham chuvrindining zimmasida edi. Bir necha daqiqadan so'ng yigit telefonda Mahmud akasining kutayotganini ma'lum qildi. Mahmud, dam olayotuvdingmi? Deb so'radi Asadbek. Xizmat bo'lsa aytavering, dedi chuvrindi. Hofiznikiga o'tsang, oshnasi o'tiribdi. Shu yigitni olib kel. Ha, hali so'rash esimdan chiqdi. Mashina mashalasi nima bo'ldi? Oqidan yo'q emish. 09 ning oqidan bor. Odamlar hozir shunga ishqiboz. Odamlar ishqiboz bo'lsa, olaversin. Menga yoqmaydi. O'risning tobidagi o'xshaydi. Uzog'i bilan 2 kun ichida bo'lsin. Zaynab shunga qarab yo erta yo indin chiqadi. Erining o'zi o'sha mashinada olib chiqish kerak. Yaxshi. Kalitni o'zingiz berasizmi? Shunga ham dabdamami? Mashinani olib bor, kalitni ber, gapni kalta qil. Olibtagarchilik qilib ming'irlasa e'tibor berma. Ha, yana bir gap. Yigitlaringdan biriga tayinla. Yaxshilab bozor qilib, olim bolaning uyiga tashlab qo'ysin. Anjondan keluvdik, bir suhbatlarni olmoqchi edik, yana kelamizmi deganday gap qilsin. Asadbek shunday deb go'shakni joyiga keldi. Olim bolaning xabarini eshitishimni sezganimdan yuragim siqilgan bo'lsa kerak, deb o'ylab Anvarning kelishini kuta boshladi. 13-chi bob. 1. Sharof Namozovning qamoqdan chiqarilishi haqidagi xabarni olib kirganidan beri bu odamni Zohid yoqtirmay qolgan edi. Keyinroq bo'lsa, prokuror yordamchisi bilan yaqin aloqada bo'lgan bu tergovchini boshqalar ham uncha xushlamas ekan. O'zi chaqa olmaydi, ammo odamni seskantiradi. Bu suv ilon deb atashar ekan uni. U qo'lida tayinli ish ham yo'q. Hali u xonaga, hali bu xonaga kirib laqillashdan boshqa narsani bilmaydi. Uning odati shumi, yo gap o'g'irlab yuradimi, Zohid aniq aytolmaydi. Unga ma'lum bo'lgani, suvilon kirishi bilan tilga qulf urmoq zarur. Qo'shningni o'g'ri tutma, ammo o'zingdan ehtiyot bo'l deb bejiz aytishmaganda. Suvilonning suhbatidan bahramand bo'lish baxti bugun Zohidga nasib etgan ekan. Zohid eksgumatsiya xulosalarini o'qib o'tirganda u kirib keldi. O, yosh hamkasbim, ishdagi yutuqlar qalay, yaxshimi? Deb ko'rishdi. O'zidan 2-3 yoshgina katta bu yoshulli hamkasbning lutfi Zohidning g'ashini keltirdi. Boshimni qotirmay, tezroq chiqib ketarmikan degan o'yda ro'yxo'sh bermay ko'rishib, "Yuribmiz tuproqdan tashqarida", deb qo'ydi. "Qoyilman. Chiroyli gap aytdingiz", dedi Suvilon kulib. "Bizning sohamizda tuproqdan tashqarida yurishning o'zi katta boylik. Ishdan gapiring. Ishlar qalay?" "Bo'layapti. Tezroq bo'ldirishga harakat qilavering. Lekin sizga ham havasim keladi, ham achinaman. Havasim kelganiki, zo'r ishlarni sizga ishonib topshirishdi. Eplasangiz, tez ko'tarilib ketasiz. Achinishimning sababi shuki, hali g'o'rsiz. Eplay olmasangiz, u kelgan joyingizga qarab jo'naysiz" degan ma'noda hushtak chalib qo'ydi.
Lekin siz tushkunlikka tushmang. Qiynalsangiz mana biz bor. Tortinmi? Sizga shahar ugrosidagi Soliyev yordam beryaptimi? Omadingiz yo'q ekan. Lanch u odam. Ishni rezinkada cho'zadi. O'rdakka o'xshab, tumshug'ini balchiqqa tiqib olib, loy titkilaydi. Cho'zsa ham puxta ishlaydi. Hamishdan puxtasi durusda. Yanglishayapsiz. Bizning ishimizda eng birinchi galda tezlik turadi. Bilib qo'ying. Yangi bo'lgan eng kattamiz boshlig'imizni suhbatga chaqirib, siz ishlayapsizlar deganmish. Tushundingizmi? Yangi rahbarning talabi ham yangicha bo'ladi. Siz ishlayapsizlar debdimi? Demak, bizdan operativlik talab qilinadi. Ishni cho'zdingmi? Tamom, joyini bo'shataver. Mana siz. Bo'yningizda ikkita qotillik turibdi. Ikkita retsidivistni ushlabsiz. Nima qilmoqchisiz? Nima qilardim? Tergovda. G'o'rsiz dedim-ku. Omad qo'lingizga qo'nib turibdi-ya. Guvoh bormi? Bor. Oldingi qotillikni ham ularning bo'yniga qo'yingda, yoping ishni. Ularning borar yeri tayin. U shunday deb barmog'i bilan havoda sirtmoq shaklini chizdi. Bitta qotillikka ham shu, o'ntasiga ham. Nima so'rasa, xo'p deng, va'dani kattaroq qilavering. Bo'yniga oladi, ishning ko'zini bilish kerak, uka. Uning gaplarini eshitib, Zohidning ko'nglida bir shumlik uyg'ondi. Shunaqa deysiz-u, talabini bajarish qiyinda, dedi u sodda odamning niqobiga kirib. Nima deydi? Dedi suvilon sergak tortib. Qotillikni bittasi bo'yniga olmoqchi. Shuning evaziga sherigini, yana ikki kishini chet elga o'tkazib yuborish kerak ekan. Bu mening qo'limdan kelmaydi-da. Siz va'dani beravermaysizmi? Petrashvili degani pixini yorgan ekan. Avval ular chet elga ketsin, o'sha yerda menga xat yozsin, keyin men bo'ynimga olaman dedi. O, bozang'are. Qalts joyda ushlabdi. Men bir o'ylab ko'raychi, yo'li topilar. Suvilon shunday deb xonadan chiqishga shaylandi. Zohid bu gapni shunchaki qitmirlik uchun aytgan edi. Uning o'zgarishini ko'rib ajablandi-da, eshikka yetgan joyida to'xtatdi. Siz mabodo Mahmud Ehsonovning telefonini bilmaysizmi? Suvilon to'xtab orqasiga o'girildi. Mahmud Ehsonov kim u? Deb so'radi tilmomsiraganday bo'lib. Ikkinchi murdani uning uyidan chiqarishganda Asadbekka yaqin odam deb eshitdim. Uni nima qilmoqchisiz? Hech nima qilmayman. Faqat eksgumatsiya xulosasi bilan tanishtirib qo'yay dedim. Suvilon bu gapni eshitib o'ylandi-da, bir qaraychi, bo'lsa aytaman deb xonadan chiqdi. Agar Ehsonovning telefonini olib kirib bersang, g'irt ahmoq bo'lasan, deb o'yladi Zohid. Ikkinchi. Ha, Suvilon chindan ham ahmoq ekan, dedi mayor Soliyev Zohidning gaplarini eshitgach. Bechora dovdirab qolgan. Agar bu qilmishini egalari bilib qolsa, bilib qolishsa ham buni balo urmaydi. Buning ahmoqligini egalari bilishmaydi deysanmi? Har holda aqlli odam ularga xizmat qilmas deyman o. Har qanday idorada hech bo'lmasa bitta ahmoq topiladi. Demak, ular istagan idoralariga in qo'yishlari mumkinmi? Gapingizni shunday tushunishim kerakmi? Xohlasang shunday tushun. Xohlamasang o'zing bilasan. Aniq gap shuki, ular hozir istagan idoralariga kirib bora oladilar. Lekin bitta, ikkita ahmoqni sabab qilib ko'rsatish noto'g'ri. Asadbekka o'xshagan odamlar o'tgan tarixda ham bo'lgan. Bunaqalar nihoyatda zirak, payt poylashadi. Agar hokimiyat qattiqqo'llik ko'rsata boshlasa, bular in-inlariga kirib ketadilar. Qo'ydek yuvosh tortadilar. Shoirlarning tili bilan aytsam, bo'rilar qo'y po'stiniga o'ralib, payt poylashadi. Bo'rining urg'ochisi qo'chqordan qochsa ham, baribir bo'ri tug'adi. Bular qo'y po'stagi ostida urchib yotaverishadi. Hokimiyatda bo'shanglar paydo bo'lsa, tamom, qo'y po'stini yechiladi. Hozir biz shunaqa davrning cho'qqisiga keldik. Sen mening qarilik gashtini surishga qanday ketganimni bilarsan? Zohid bu voqeaning tafsilotini orqavaroqdan eshitgan edi. Shu bois xijolatdagi odamning kulimsirashi bilan, "Yo'q," deb qo'ydi. Chet elda ishlab kelgan ikki odamning uyini o'g'ri uribdi. Iziga tushdim, tappa bosdim. Ishonasanmi? 16-17 dagi bolalar. Pulga muhtoj ham emas. O'g'ri boshisi kattalardan birining bolasi ekan. Ota-onasi dam olishga ketib, uyida maishat qilib yotgan ekan. Sheriklari ham o'ziga o'xshagan takasar tanglar. Ayblarini bo'yinlariga qo'ysam ham o'zlariga suv yuqtirishmaydi. Bezgina bo'lib turaverishdi. Bitta telefon qilib olsam maylimi, devdi, qani nima qilayotgan deb ruxsat berdim.
Mening xatoim shu bo'ldi. Bola otasining yordamchisiga qo'ng'iroq qildi. Biz o'g'irlangan mollar ro'yxatini olganimizcha yordamchi yetib keldi. Avval yumshoq gapirdi. Keyin popsa qildi. 2 soatdan keyin bolaning otasi Yaltadan telefon qildi. Ochiq savdo bo'ldi. Men bolalarni qo'yib yuboradigan, u esa falon narsalarni undiradigan bo'ldi. Savdo pishmadi. Ertalab boshliq chaqirib turibdi. Yana yaxshi gap, yana nasihat, yana popsa. Bularning tili birligini ko'rib hayron qolasan. Xipchin ushlagan joyingdan emas, egilgan yeridan sinarkan. Men xipchinning bir uchini ushlab ahmoq bo'lib qolaverdim. Avval 4 xonali uyni bo'shat, er-xotinga bir xonali ham bo'laveradi deyishdi. O'g'limning oilasi bilan chet el xizmatida ekani, hademay qaytishiga ham parvo qilishmadi. Uyni bo'shatdim. Yangang bilan ajralib ketishimga sal qoldi. Xullas, izzat ikromsiz qarilik gashtini surishga kuzatishdi. 1.5 yildan keyin haligi kattaning o'zi qamoqqa ilindi. Bolasining ishi qayta qo'zg'alib, men yana ishga qaytdim. Mukofot tarzida menga endi 5 xonalik uy ham berishdi. Ko'rding mi ahvolni? Sen adolat tantana qildi deb o'ylayapsan, ha? Bekorga. Soliyev shunday deb qo'l siltadi. Hali kattaning aybini yana ham bo'rttirish uchun meni eslab qolishdi. Hozirgi kattalar o'zlarini adolatli qilib ko'rsatishga urinishyapti. Ular boshqalarga jilmayib qarashadi. Barmoqlari esa bo'g'zimizda. Bo'g'ib turib, nega yaxshi nafas olmaysan deb bizni ayblashadi. O'zlari esa oppoq. Mana, kechagi rahbaringni qara. Farg'onadagi fojianing sababini Qulibnoy bozoridan qidirib, katta minbarda laqillatdi. Endi dumini tugishar devdim. Yana ham kattaroq amalni berib o'tirishibdi. Yuqoridagi shunaqa ahvolmi? Pastdagilarga ajablanma. Pashayni qurib o'tiraver demoqchimisiz? Bu endi har kimning vijdoniga havola. Men ko'pni ko'rdim. Bilganim shuki, tegirmon toshi bir xilda aylanmaydi. Lekin zamon o'zgarguncha chidashga to'g'ri keladi. Keyin qo'y bu gaplarni. Soliyev shunday deb tizzasiga shapatiladi. Nimaga chaqirtirdik? Ekskumatsiya natijasini oldim. Dastlabki ekspertiza natijasi asosan tasdiqlandi. Ekskumatsiyaga Ehsonovni chaqirtirgan edim, kelmadi. Keladi deb o'ylovdingmi? Kelishiga o'zim ham uncha ishonmagan edim. Kelmagani bir jihatdan yaxshi bo'ldi. Uyiga borishga bahona izlab turdim. Uyida nima qilasan? Bir ko'raychi, qanday yashar ekan? Ish uchun zarur deb o'ylaysanmi? Yo'q. O'zim shunchaki qiziqayapman. Qiziqmaganing ma'qul. Nima uchun? Axir men nimaning evaziga jonlarini xatarga qo'yganlarini bilishim kerak-ku. Jonlarini mol dunyo uchun tikkanlar nimasiga tushunmaysan? Tushunmayman, Mahmud aka. Tushunmayman. Xo'p, hovlisida favvora bordi. Hojatxonasining devorlariga chexlarning gulli, yaltiroq kafellari yopishtirilgandir. Shipiga keykning rasmi chizilgandir, shumi? Jon shuning evaziga tikilgan bo'lsa arzon ketmaydimi? Axir favvorasiz ham, kafelsiz ham, keykning rasmisiz ham yashasa bo'ladi-ku. Odamlar bularsiz ham yashab yurishibdi-ku. Yashayapti. Qizig'i shuki, bular ham bir paytlar dabdabasiz yashashgan. Men ham shuni o'yladim. Men ba'zan hamma narsadan bezib ketaman. Dadamning yonlarida ketmon chopib yurganimni qo'msayman. Hozir borib ketmonni qo'llaridan olsam, kechagidan yomon yashamayman. Sening yaxshi hunaring bor ekan. Men bechora nima qilay? Birdan bir hunarim jinoyatchini quvib yurish. Zohid Soliyevning gaplarida istig'zo ohangini sezib, keraksiz hissiyotga berilganini fahmladi-da, kulib qo'ydi. Siz nima bo'lsangiz, men ham shu. Hozir birov menga ketmonni ishonib bermasdiman. Siz menga bir masalani yechishda ko'maklashing. Suvilon aniq maqsad bilan kirgan edi. Men uni boshqa yo'lga burib yubordim shikilli. Qani? O'sha aniq maqsadini aytchi. Tushunmadingizmi? Ishni yopishim zarurligini shipshitib qo'ymoqchi bo'ldi. Sen qanday xulosaga kelding? Ichniku yopmayman. Ammo yo'nalishni o'zgartiraman. Qotilni emas. Jamshid Sunnatullayevni qidiraman. Sabab? Sabab Sunnatullayev tirik. Buni ular bilishadimi? Bilishmasa ishni yopishga urinishmas edi. Xo'sh, qidirding, topding ham deylik. Kalavaning bir uchi o'sha yigitning qo'liga bog'langan.